Assalomu alaykum. 16 iyulda yuz bergan eng muhim voqea va hodisalar. Qirg'izistonga jo'natilgan insonparvarlik yordami. Termizda tashkil qilinadigan yangi universitet. O'zbekiston fuqarolari uchun viza talablarini bekor qilgan Tailand va UzAuto Motors tanlovidagi korrupsion holat. O'tgan kun davomida kunuzda yoritilgan O'zbekiston yangiliklari bilan tanishtiramiz. Andijon viloyati Xo'jaobod tumanidagi Do'stlik chegara bojxona postida o'nlab yuk mashinalarida O'zbekiston prezidenti nomidan O'zbekiston xalqidan Qirg'iziston xalqiga insonparvarlik yordamlari yuborildi. Insonparvarlik karvonini Andijon viloyati hokimi va qator mutasaddilar kuzatib qo'yishgan. Ma'lumot uchun 2024-yil 14-iyul kuni Qirg'izistonning Ush viloyatining tog' va adirliklarida kuchli jala yog'ishi oqibatida sel toshqinlari sodir bo'lgandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev davlat oliy ta'lim muassasalariga qabul jarayonlari, oliy ta'lim tizimida sifatni oshirish va xalqaro o'quv dasturlarini tatbiq etishga oid hisobot bilan tanishdi. Bu yil 805 ming abituriyent oliy ta'lim muassasalariga qabul imtihonlarida ishtirok etayotgani qayd etildi. 20-iyun kuni bo'lib o'tgan videoselektor yig'ilishida bu sohadagi oliy ta'lim muassasalari faoliyatini takomillashtirish vazifasi qo'yilgan edi. Ayni paytda Surxondaryodagi Termiz muhandislik texnologiya instituti hamda Termiz agrotexnologiyalar va innovatsion rivojlanish institutlarini yiriklashtirish orqali Termiz davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universitetini tashkil etish rejalashtirilmoqda. Yangi universitetda ilg'or muhandislik maktabi tashkil etiladi. Unga bilimi yuqori talabalar tanlov asosida olinib, amaliyotga yo'naltirilgan maxsus ta'lim dasturlari asosida o'qitiladi. O'zbekiston prezidentining 2023-yil sentyabr oyida AQShga tashrifi chog'ida ta'lim sohasi bo'yicha ham kelishuvlarga erishilgan edi. Shunga muvofiq Toshkent shahrida Amerika texnologiyalar universiteti ochilishi kutilmoqda. Uning faoliyati 2024-2025 o'quv yilidan boshlanadi. Universitetda muhandislik, arxitektura va dizayn, axborot texnologiyalari, sog'liqni saqlash, iqtisodiyot va moliya, xalqaro munosabatlar sohalari uchun kadrlar tayyorlanadi. Bitiruvchilarga AQShda tan olinadigan hamkor xorijiy universitetning diplomi beriladi. Tadbirkorlarga ayrim turdagi subsidiyalar proaktiv shaklda ajratiladi. Bu Vazirlar Mahkamasining tadbirkorlik subyektlariga ayrim turdagi subsidiyalarni proaktiv shaklda ajratish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamentini tasdiqlash to'g'risidagi qarori loyihasida ko'zda tutilgan. Loyihada qayd etilishicha, nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilganlarga, mahallalarda kasanachilikni tashkil etgan tadbirkorlarga hamda jazoni ijro etish muassasalaridan ozod qilingan shaxslarni ishga qabul qilganlarga subsidiya ularning murojaatisiz soddalashtirilgan tartibda ajratiladi. O'zbekistonda o'z uyida internetdan foydalanadiganlar ulushi oshgani ma'lum qilindi. Statistika agentligining uy xo'jaliklari tanlama kuzatuvlari ma'lumotlariga asosan 2024-yilning yanvar-iyun oylari holatiga ko'ra O'zbekistonda 10 va undan katta yoshdagi aholining o'z uyida internetdan foydalanayotganlar ulushi 79.2% ni tashkil etdi. Ma'lumot uchun bu ko'rsatkich 2021-yilda 49.9%, 2022-yilda 59.6%, 2023-yilda esa 67% ni tashkil etgan. Tailand O'zbekiston fuqarolari uchun rasman vizasiz rejimni joriy qildi. 2024-yil 15-iyuldan O'zbekiston fuqarolari ushbu davlatda 60 kungacha vizasiz bo'lishlari mumkin. Bungacha O'zbekiston fuqarolari aeroportga kelganlarida 60 AQSh dollari evaziga 15 kunlik turistik viza olishlari mumkin edi. Dunyo axborot agentligining ma'lum qilishicha, bungacha Tailandga fuqarolari vizasiz kirishi mumkin bo'lgan davlatlarning soni 57 ta edi. Ro'yxatga yangi kiritilgan 36 ta davlat qatorida Xitoy, Hindiston, Qozog'iston va O'zbekiston ham bor. Yangi tartib barcha chegara postlari orqali Tailandga tashrif buyuruvchilar uchun amal qiladi. O'z navbatida mazkur tartib Tailand hukumati tomonidan iqtisodiyotni rivojlantirish maqsadida bir tomonlama joriy etildi va ma'lum muddatdan so'ng bekor qilinishi ham mumkin. UzAuto Motors aksionerlik jamiyati tomonidan 2024-yil 8-iyul kuni o'tkazilgan 1 milliard 300 million so'mlik davlat xaridida yaqin qarindoshlarga tegishli kompaniyalar ishtirok etib g'olib bo'ldi. Nexia 2 avtomobillarining eshigi uchun butlovchi qismlar yetkazib berish bo'yicha 1 milliard 300 million so'mlik davlat xaridi yaqin qarindoshlarga tegishli 2 kompaniya ishtirokida o'tgan. Ulardan biri g'olib, ikkinchisi zaxira g'olibi deb topilgan. Bu haqda internetda berilgan ma'lumotni Aksilkorrupsiya agentligi tasdiqlab, ishni prokuraturaga oshirdi. Agentlikka ko'ra, xarid komissiyasi davlat xaridlari to'g'risidagi qonunning bir qator talablarini buzgan. Shu sababli buyurtmachiga xarid natijalarini bekor qilish haqida taqdimnoma kiritgan. O'rganish jarayonida to'plangan hujjatlar aybdor shaxslarga qonuniy chora ko'rish uchun huquqni muhofaza qiluvchi organga yuborildi, deyiladi rasmiy axborotda. Mamlakatimizga oid kunning eng muhim xabarlari shulardan iborat edi. Eng so'nggi xabarlarni kunuzning rasmiy sahifalarida kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.